Assalomu alaykum aziz birodarlar, Alloh kuningizni xayrli va barakatli qilsin. Bugun mana 28-avgust kunga indeks bozoridagi salonimizdagi mashinalar narxlarini tanishtiraman. Qolganlarni va sotilganlari ham bor. Mana sotuvchi Abdurahmon. Assalomu alaykum. Salom Abdurahmon. Yaxshimisizlar? Xo'p, qolganlarni tanishtirib o'ting. Nechta sotildi, nechta qoldi? Hozir nimalaringiz bor? Boshida yana aytib ketamiz. Avvalom hammaga xayrli kun. Qanday kayfiyat? Bizda 7 ta changan menimiz bor edi. Atigi 4 dona qoldi. 3 ta sotilib ketdi. Yana ham sotilish jarayonida turibdi hozir yana bittasi. Undan tashqari arlandolarimiz 11 ta. 11 ta arlandi. O'sha sotilish jarayonida sotilsa yurib ketadi. Xo'p, narxlarni yana tanishtirib o'tsam, 29500 full pozitsiya. Red Lion oqdan 4 ta, qorasidan 4 ta, mokrisidan 1 dona qolgan. İstəgən rəngindən alışıram ötəm. Qəbirlik təsəyə kirədən nəsələ əzib ötək etəmən. Lük, panoramayız buladır. Michelin balonlar, yumuşaq bulasılar. Michelin balon. Buna da çıxarı, adı ərəqəsi var. Sipoiz, zonoiz var mənə ötək. Dətçigi var, örtübdü. Buna da çıxarı, monitoriz kətti. Koşa sidiniyə, abagrev var. Elektro paket buladır, sidiniyiz orda arqa üçün. Asosiy qulaylik taraflari shunda. Ha, eng zo'ri 7 ta mesti. Oilaviy toqqa, datchaga, xohlagan yerga ketishingiz mumkin, mehmonlar. Shundanli. Benbenlar tanishtirsangiz, benbenlar. Benbenlar. Hozirgi kunga narxi 28-avgustga. Ha, 15 ming dollar deb aytib turibmiz. Aytib turibmiz, u o'tadigan joyi bormi? Bor. Qancha? Kesingiz aytaman. Kesa. Kesa aytaman. Kesa aytaman. Ha, kapot ustida bor, barakasi uchun, barakasi uchun beriladi. Bu arinaqa mashina hisoblanadi. Uyda o'tirganda kim dastyar desa, shunday turib nonga chiqib keladigan mashina. Shuni o'tirasiz, shunday ziz etib. Studentlarga ham bo'laveradimi? Ha, vashe studentlar bor. Taksida anaqa o'tadi. Komfort konteyner bo'lishi uchun orqada o'tib, bemalol sovuq tutgani uchun komfort rejimga o'ta olmaydi. Komfortga o'ta olmaydi. O'ta olmaydi. Taksida yurgan odamlar bilan ham hech gaplashdinglarmi? Kuniga qancha nima qilayotganini aytmadim. Yo'q, hali bog'lanmadik taksidagilar bilan to'liq. O'zi yaxshi yuryapti. Zo'r yuryapti, taksi. Yana qanaqa mashinalarimiz qoldi? Kitoyimiz bor, dastavkiga divizi 4,5 ming dollar hisoblanadi uning narxi. Bu faqat dastavkiga. Yili probegi? 2018 yilda ishlab chiqarilgan koreyski versiya ekan. Aha. Xitoydan olib ketdim. Koreyski 4,5 ming yurganmidi, adashmasam? 5 mingga yaqin. 5 ming yurgan. 4,5 dan sal balandroq. Shu dastavka uchun zo'r biznes qilgani. Şimdi 1,5 soatda to'ldi, o'zimiz ko'zimiz oldida. 1,5 soatda zaryadkach 100% bo'ldi. O'zimiz test drive qildik. Qancha yurib berdi? 55 km yurdi. Sof o'zi yurib berdi. 55 km 1,5 soat ichida zaryadlandi. Mana solishtirsang, bu zo'r rezultat. Tushunarli. Ya'ni dastavkiga o'ta ekonomichniy mashina. Marvel deb ham aytvoring. Marvel emas. Marvelimiz Redline degan. Redline. Boshqacha bo'ladi. 500 km masofa. 500 km. So'nglari kategoriyasi mashina hisoblanadi. Lekin so'ngdan ancha qilib deb ayta olmayman bu mana. Avtoparkovkasi, balasa dirijabelisi, adaptivisi, sizning xotirasi, hamma narsasi bor. Bu ko'rinishi ham o'zi ajab to'g'ri. Yaxshi, tushunarli. Xo'p, bu tomondagi mashinalarni ham aytib o'ring. Burcha. Neoklassik deb aytib qo'yamiz. Chryslermi? Bir davrlar o'zining mashhur bo'lgan, to'ylarda to'ylar yurgan mashina ekan. Qora versiyasi bor, 2009-yil, 130 ming probeg bosib o'tgan. O'sha narx 10 ming. Bemalol qozoq, tojik, hammasidan 700 ming yurasizlar. Sib Toshkentda endi bu. Sib Toshkent. Tamojikaga qilinmagan. Shuni ham aytib qo'ying. Xo'p, bu Arlanda uni aytdik. Aytdik. Xo'p, Elantra-chi. Bunday Elantramiz. Buni ham pozitsiyalar. Bu qayerdiki? Qayerdan? Xo'p, Koreyski. Koreyski. Xitoyzburg yana. Xitoyzburg. Narxi? Narxi 29,5. Buni o'zi egalar minib yurganlar ko'pchilik bilar ekan. 6 ta pozitsiyasi bor. Juda ham chalkash bo'lib ketgan pozitsiyalari. Lekin bu fullga yetmagan, shu 5-chi pozitsiya hisoblanar ekan. Ko'pchilik farqiga borib qolar ekan, shu minib yurganlar. Bor. Ammo yo'q bir xil bo'ladi ko'p joyi. Endi buni dizayni kosmetik ishlangan, ichki salonda o'tirsangiz kosmetik korabl o'tirganday o'zingiz his qilasiz. Vaşı, oh, bomba bu ya. Bunu ya maytvari. Ha, tutayım. Bunu aytadigan tarafımız 1,5 atmosferli benzin tanlamaydı, gaz qo'ysiz bo'ladi. Ayon V'lar chi? Ayon V 31 ming, 360 kamera bor.
eng mash bozorimizda eng yumshoq mashinasi kech qaysi bo'lsa-da shular deb aytmoqchiman. Hadovlari o'ta yumshoq ishlab chiqarilgan. Bir zarat 500 km. 500 Royevachi. Royevimiz bu ham 500 yuradi, sedan. Mana shu Marvelda eskicharoq versiyasi endi. Mana bilmayapsiz, yangilanmagan bo'lmasa. Xullas, bir zaratda 500 km 180 ot kuchiga ega. İş faaliyetiniz ayetini kaysi günde kaysi gün geçe damarışsız bu her gün işleyemez sizler için 9'dan 6 geçe ilaç borcu geliyorlar. Barca kolaylığa kıveramız. Eğer nakt bana dediğim bu şeyler, eğer testrafla uşap duradığım bu şeyler, testrafla kıveramız. Fakat nakt ap gelip şu olağımız dediğim kayıtta kıverişimiz bu şekilde testrafla. Hop, rahmet. Salamat olun. Görüşmek üzere.